Shoshmang aka, jinnimisilar ey. Vodiyli akalarimiz Samarqandda mana shunaqa ustumsiz ferma qilib berishni yo'lga qo'yishibdi aka. Buni materiali nima? Konteyner mahsulotidan aka. 18 metrga 30 metr bo'lgan joyimizga bez ustini tom qilib berdi aka. Mana shu fermani yopib berdinglar, to'g'rimi? Bu bitta fermangiz necha kilo ko'taradi aka? 2 tonnaga yuk ko'taradi aka. 2 tonnagacha. Siz ham chiqingchi ustiga. Ko'taradi aka, bemalol ko'taradi. Bitta ferma ko'tarib turibdi shuncha narsani. Xo'p, akalar, vodiyli akalarimiz Samarqandda konteyner mahsulotlaridan mana shunaqangi katta angarlarni, fermalarni ustumsiz nima xizmat kerak bo'lsa, hammasini qilib berasizlar, to'g'rimi? Ustunsiz aka 30 metrga qilib bera olamiz. Ko'rishingiz mumkin aka, tagini 2 qavat qilib berganmiz. Tag 2 qavat qilingan. 2 qavat qilib berganmiz aka. Xo'p, bu obyektingiz nechiga nechi hozir? 18 metrga 30 metr bo'lgan joyimiz aka ustunsiz qilib katta skalat qilib berdi. Urgutdamiz akalar, vodiyli akalar mana shunaqa xizmatlarni kelib Samarqandda qilib berishyapti. Kvadrati nech puldan, orasi qancha deydigan bo'lsalar, mana shu obyektimizni kvadrati 200 ming so'mdan qilib berilgan. To'g'rimi? Hamma mahsuloti ichida. Kvadrati aka tunugasini olib beradi. Sizni obunachilaringizdan telefon qiladigan bo'lsa, tepasida tunugasini ham qotirib beramiz aka. Kimda shunaqa xizmatlar bo'lsa, sizga bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaversalar bo'ladi. 12 ta viloyatga xizmat ko'rsatadi. Uyni tomlarimi, to'yxonani tomlarimi, stadionmi, barcha temirdan bo'ladigan ishlarni bitkazib beramiz. Videoga like, menga podpiska esinglardan chiqmasin. Vodiyli akalarga respekt.